Kim onasining ikki ko'zidan o'psa, shu qilgan ishi do'zaxga parda bo'ladi. Sizni bolaligingizda qancha o'pgan va siz qancha o'pdingiz onangizni? Onangiz sizni bolaligingizda o'pganida bunchalar ajrni bilmagan, eshitmagan. Faqat muhabbatning tafti ila o'pgan. Sizgacha, sizga mujda bor. Siz uchun jannatning xush xabari bor. Siz qancha o'pdingiz? Qizlar, barakamizda to'sayotgan bir odat haqida aytaymi? Ko'pchiligimiz bu xatoni qilamiz, ammo ahamiyat bermaymiz. Odatda bizga rahmat deyishganda nima deb javob beramiz? Arzimaydi deymiz. To'g'rimi? Lekin rahmat nima degani? Bu sizga Allohning marhamati bo'lsin, rahmati bo'lsin degan. Shunday emasmi? Biz esa arzimaydi degan bilan nima deymiz? Allohning rahmatiga arziydigan ish qilmadim deya javob bergan bo'lamiz. Shuning uchun ham bundan keyin rahmat deyishsa, sizga ham rahmat deymiz. Qo'shilasizmi? Oilani hamda biznesni baravar olib borish uchun nima qilish kerak? Keling, men o'z tajribamni sizga aytib beraman. Buning uchun oilaviy qadriyatga aslo xiyonat qilmaslik kerak. Bu qanday bo'ladi? Masalan, birinchi qoida: siz ish boshlashingizdan oldin albatta bu borada turmush o'rtog'ingizni xabardor qilishingiz shart. Ikkinchisi, turmush o'rtog'imga e'tiborim kamaymasligi hamda ro'zg'orda ozodalik bo'lishi. Uchinchisi, albatta farzandlarning ta'lim va tarbiyasi risoladagidek bo'lishi. Hamda to'rtinchisi, siz shomgacha uyga kelishingiz, ya'ni vaqt. Ishoning, agar siz mana shu qadriyatlaringizni hamkoringizga ham aytsangiz, oilaviy qadriyatlarni tushuntirsangiz, ularning sizga nisbatan ishonchi hamda hurmati oshadi. Va biling, vaqt sizni emas, siz vaqtni boshqarasiz. Va so'nggisi, uy ostonasiga qadam qo'ydingizmi, siz ishni unutasiz. Agar unutmasangiz, oila sizni unutadi va parokanda bo'ladi. Mening hayotimga baxt, quvonch va muvaffaqiyat olib kirgan qoidalar ayni mana shular. Siz ham bundan foydalanib ko'ring. Ushbu videodan so'ng turmush o'rtog'ingiz, yoringiz siz haqingizda nima deb o'ylashini bilib olasiz. Buning uchun siz men aytgan o'yinni o'ynab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Bu qanday o'yin? Turmush o'rtog'ingizni kayfiyati yaxshi bo'lganda, siz ularga ushbu savollarni bering va undan keyin turmush o'rtog'ingiz ham sizga ayni savollarni berish kerak bo'ladi. Bu savollar qanday? Nima qilsam sizning kayfiyatingiz ko'tariladi? Ayni qaysi daqiqalarda men bilan yana ham baxtli bo'lasiz? Nima qilsam bugungi kuningiz yanada yaxshi bo'ladi? Mening ko'zlarimda nimalarni ko'ryapsiz? Mening qaysi fikrim, qaysi so'zim sizga juda ham yoqadi? Ushbu savollarni siz turmush o'rtog'ingizga bering va turmush o'rtog'ingiz ham ayni ushbu savollarni sizga taqdim etsin. Qarabsizki, bir-biringizni yanada yaqinroq bilib olasiz. Pul topgan ayol erini mensimaydi. Juda ham ko'p erkaklarda ayni mana shu fikr bor. Qizlar, bunga e'tiroz bildirishga shoshmang. Chunki bu fikr o'z-o'zidan paydo bo'lmagan, ya'ni qachondir pulga bo'lgan munosabatingiz ayni mana shu xulosaga sabab bo'lgan. Aslida pul inson o'zgartirmaydi. Pul insonning aslini yuzaga chiqaradi. Agar ayol qalbidan erini mensimagan bo'lsa, u ko'p pul topgandan keyin bu mensimaslik illati yana yuzaga chiqadi. Agar u qalbidan yorini hurmat qilsa, izzat qilsa va qadrlasa, qancha ko'p daromad qilmasin, u jannat kaliti bo'lmish yorining ishlagan qo'lini hech qachon qo'yib yubormaydi. Oilam dars ketishiga bir baho qo'ydim. Qachon? Qachonki ish va oila balansini buzganimda. Ishonasizmi, ishga shunaqangi berilib ketgan vaqtim bo'lganki, boshim shunaqa devorga urildi va shunaqangi yorildi. Ayni mana shu daqiqada esa menga ish vafo qilmadi. Oilam vafo qildi. Va bilasizmi, turmush o'rtog'im menga shunday jumla aytdilarki, bu jumla mening hayotimni tubdan o'zgartirib yubordi. Bola, sen qanday statusda ishlashingdan qat'iy nazar, qanaqangi korxonaning rahbari bo'lishidan qat'iy nazar, sen mening jufti halolimsan, mening halovatimsan, farzandlarim onasisan va oilam bekasisan. E'tibor qilgan bo'lsang, mana shu 4 tarafning bittasida ham rahbarsan deganim yo'q. Demakki, mening oldimdagi sening maqoming ayni mana shu holatda. Shuni unutmasangina, shuni bilsangina, keyin ishni boshla dedilar. Va bu qonun
mening hayotimda ishlab kelyapti. Bilasizmi, oila va ish balansi deganda ko'pchilik oila bilan ishni teng ishlashni tushunadi. Yo'q, hech qachon. Oila va ish balansi mana bunday bo'ladi. Oila birinchi o'rinda, ish mana bu yerda. Mana bunday bo'lsa ham ishoning, balans buziladi. Chunki oila bu muqaddas. Uning muqaddasligini anglagan holatda siz ish boshlaysiz va albatta barakali bo'lasiz.